qishda ochiladi, registratsiya qilamiz. 4,5 ming dollar ketarkan. Xo'p, bu programmani ikki xil yo'nalish bor. Self deydi. Self degani o'zingiz hamma narsasini o'zingiz qilasiz. И full bor, fullda sizga ish top berishadi. O'zlari ish bilan ta'minlashadi. Chunki biz work and work uchun boramiz-da, bu yerga work and travel uchun emas. Endi hozir to'g'risini aytadigan paytda hozir to'g'risini aytadigan bo'lsam, lekin bunaqada tasavvur qilmadim men Amerikani. Endi aeroportdan shunday chiqqanimni bilaman. Hammomga kirganingizda qanaqa bo'ladi? Xuddi shunaqa havoda. Social security numbersiz ishlaydigan joylaringiz bu nelegal joylar hisoblanadi. Agar bu narsani o'shanda soat 4, soat qidetda 4, 5 lar atrofida kechqurun 8 gacha o'tirib internetdan, Facebookdan uy qidirdim. Qiyinchilik joylari boshlangan paytlarda 400 dollar pul bor edi o'sha paytda. Uyga to'laganman, depozitini to'laganman, 200 dollar pul qolgan. Даже hali uni aytib beraman, tashlab ketmaganman, meni o'g'irlab ketishga. Hali aytib beraman, hali vaqt keladi. Men zo'rman, xotiramayla deb kulib aytasan, chizda yig'laysan, to'g'ri. Ish qidirishni boshladim ko'chaga chiqib, bitta hamma joyga kirib chiqdim. Magazin deysizmi, restoranmi, hammasiga kirib ish qidirishni boshladim. Amerikada kasal bo'lish mumkin emas degan qonun bor Amerikada. Yozilmagan qonun bu. Iminda men yashayotgan joyga, men yashayotgan shtatga kelib qoldi shu narsa. Ko'cha hech kim yo'q de ko'chada. Hech kim yo'q. Tasavvur qilasizmi? Katta shaharda anu kinolar, anu o'zis kinolarda bo'ladi, anu ko'p shamol bo'ladi. Keyin ko'chada anu unda sarapalla uchib yurgan bo'ladi. Charxpalak bo'ladi. Dumaloq katta charxpalak. O'sha yo'q de o'sha narsa. Keyin nimaga xotir uchmayapti bundan keyin. Men endi chipuqa deb o'ylaganman. Oddiy narsa deb o'ylaganman endi. Akam telefon alsam, Sardor qochmasa bo'lmasa kerak u yerdan dotdi. Akam ham chunki anu narsalar ko'rganda oqizib suv oqizib ketganlarini. Mali bu 2 7,5 ming dollar turgan ekan, rasmga oldim shuni. 7,5 ming dollarga mali bu 2 berayotgan ekan. O'tgan yilning qay kirgan bo'lsangiz va qachondan boshladingiz tayyorgarlikni va ishni qanaqa qilib topdingiz, necha pul ketdi, o'yingiz haqingizni suhbatlashinglar, o'sha yoshlarga qanaqa maslahatlar berasiz? Misol uchun umumiy aytadigan bo'lsak, hamma deylik 4,5 ming dollar ketadi working travelga deyishadi. Working travel qishda ochiladi. Bunaqa gaplar hamma ko'pchilik eshitadigan gaplar. Qishda ochiladi, registratsiya qilamiz, 4,5 ming dollar ketar ekan, viza olamiz, ketamiz. Xullas Amerika haqida aytiladigan har bitta gap qiziqdi odamlar uchun hozirgi kunda. Chunki o'sha dollar oshib ketyapti, narsa qatti ko'pchiligi qiziq bu narsa. Endi men o'zimni tajribamdan keladigan bo'lsak, men ham xuddi shu narsalarni eshitib turib yurganman. Universitetga kirdi, o'qishni boshladi. Working travel qishda ochiladi, xudo xolasa ochilsa bir registratsiya qoramiz. Omad kelsa bo'lib borib kelamiz degan niyat bilan yurdim-yurdimda endi oktyabr oylari keldi, o'tgan yil oktyabr mana shu paytlar working travel bolalardan endi so'rab surishtirish boshladi. Qatta endi biz ham bilmaymiz, birinchi marta qilishimiz. So'rab surishtirishni boshladik. Qayerdan qilinadi working travel, qayerdan registratsiya qilinadi? So'rashni boshladik. So'rashni boshlasam working travel yopilib bo'lgan. Chunki hozirgi kunda shunchalik talab ko'paganki working travelga studentlar tomonidan, даже o'sha dekabrga yetib bormasidan turib working travel yopilib bo'lyapti-da, yopilib bo'lgan. Shu programma yopilib bo'lgan, to'lib bo'lgan odamlar bilan. Oktyabr oyi u yoqqa bordim. O'sha aytgan boy aytganimdek Avaz akani oldiga ham bordim, yopilgan. Sechay davno yopilgan. Secha o'zi kam odamni oladi. Tushunarli, qanaqa qilib keyin ketdi, shunisini ayting, shunisi qiziq. Keyin ketgan endi o'zbekchilik deydi. O'zbekchilik bilan ketdi, tanish bilish bilan. Bo'ldi dedim. Bormayman Amerikaga. Mayli endi nasib qilmagan ekan, keyin yil boramiz, xudo xolasa ikkinchi kursda sal opt bo'lib borib kelgan bolalardan eshitib, nimalar qildinglar so'rab optda yig'ib olib keyin boramiz. Dedi-da, yurdim. May oyiga kelib hamma working travelga ketishni boshlagan paytga kelib qolib, g'idetda bir 10-tacha joy ochilib qoldi. Shu programmaga yozilib, bir haftani ichida dokumentlarni tayyorlab, bir haftani ichida o'sha vizaga kirib olib, ikkinchi hafta ketib o'rganman. G'idetda 10 kun ichida
qilib tashladim bu ishni. Endi men bilganim bolalarga bemalol yuraveradi, 10 kun ichida qilib oladi degan emas. Men prosta o'sha joyda omadim kelib qoldi. Qivorishimga, o'sha 10 ta bolani ichiga kirib olishimga omadim kelib qoldi. Bu degani endi bolalarga men bemalol yuraveradi, may oyidan qilsa bo'ladi demoqchi emasman. Bu oldindan qilib qo'yish kerak bu narsani. Chunki talab juda ham katta, yopilib qolish ehtimoli ham ko'p. Rejavat qilmasdan. Degani premyerni qaysi oyda? Avgust oylari. Avgust. Hali beri o'xshi kirmagan ular. Shunda hamma anu, nima deydi? Bir problema qiladigan joylari shunda. Avgust oyida boshlanadi. Chunki o'sha oldin fevral oylaridan boshlanardi. Hozir uje avgust oyidan registratsiya boshlanadi. Sentyabr oyiga kelib yopilib ham bo'ladi. Sentyabr, avgust. Avgust oyidan harakatni boshlagan yaxshi. So'rab surib, surishtirib borib qilgan yaxshi. Erta chiqqaningizni yaxshi tarafi boy aytganimdek, xavotir olmaysiz, ko'ngil tinch bo'lib boshlaydi. Ana bir shoshilib qilmaysiz. И o'sha stepen-stepen o'tib-o'tib boraverasiz. Pullarni to'lab, dokumentlaringizni qilib boraverasiz. May oyigacha ham yaxshi ishlarni sotib olasiz, o'sha job offerlarni, yaxshilarini olasiz, qimmat job offerlar, yaxshi shtatlardan ko'rib olasiz. Men meni paytimga to'g'ri kelganda u men shoshildim. Katta pul to'lash o'zi ham bo'lmaydi. Misol uchun o'sha 2575 dollar to'lanadi. 2575 dollar birdaniga to'lagandan ko'ra bo'lib-bo'lib to'laganingiz baribir ma'qulroq. 2575 shunda sanab bersangiz ham g'alati u. U narsa. Undan tashqari ham yaxshi ishlar tugab bo'ladi u paytgacha. Shuning uchun men yaxshi ish ola olmaganman. Mening xatolarimdan bittasi bo'lgan. Oldindan harakat qilmaganim. 10 kun ichida siz aytdingiz, bir-birini to'g'rilab yuboribsiz. Ishlarni ham sotib oladi deyapsiz. Sotib olasiz. Ishlarni qanaqa qilib sotib olasiz? Ana o'sha 2575 dollar ichida bo'ladi-ku, undan tashqari yana pul berasiz. 2575 ichida bo'lmaydi, eng qizig'i. Ish ham bo'lmaydimi ichida? Ichida ish bo'lmaydi. Qanaqa qilib ish sotasiz? Xo'p, bu programmani ikki xil yo'nalish bor, self deydi, self ya'ni o'zingiz hamma narsasini o'zingiz qilasiz. И full bor, fullda sizga ish top berishadi, o'zlari ish bilan ta'minlashadi. Men endi self qilganman, self qilganim men kursdoshlarim bilan ketaman degan anumda self qilganman, chunki hammamiz bitta joydan ish sotib olib ketmoqchi edik. Ishlar tanishlaringizdan topsangiz bo'ladi. O'tgan yili o'sha aytib kelganimda borib kelganlar, misol uchun men borib keldim, o'sha ishlagan joyimni sizga taklif qilishim mumkin. Men mana shu joyda ishlab kelganman, sharoitlari mana bunaqa, ishlaysanmi shu joyda deb men taklif qilishim mumkin. Yo'lmasa Telegramda kanallar bor, ish sotib olsangiz bo'ladigan kanallar bor, ulardan ish sotib olsangiz bo'ladi. Telegramda o'zi job offer, job offer 2020, job offer 2019 mana shunaqa kanallar bor. 200 dollardan minimum 700-800 dollargacha job offer bor. Bitta ish sotib olasiz unga. Lekin yo'y borgandan keyin ikkita uchta ish qilishingiz mumkin-ku. Uning uchun ikkita uchtadan sotib olishingiz kerak. Bu narsa ikkita uchta ish qilishingiz degan narsa bu faqat menimcha bizada bor narsa o'ziga. Chunki men o'zbeklarda bor narsa o'lsa kerak. Chunki biz work and work uchun boramiz-da, work and travel uchun emas. Endi boshqa davlatdan borgan odamlarni ham ko'rdik u yerda. Misol uchun o'zbeklar ko'p, Amerikada o'zbeklar ko'p deymiz-u, lekin u yerda baribir immigrantlarni joyida juda ko'p immigrant bor, juda ko'p boshqa davlatdan kelgan odam bor, hammasini ko'rasiz, ko'p davlatdan kelgan studentlar bor, bitta biz emasligimizni bilasiz-da. Misol uchun Yevropadan kelgan studentlar bor, Rossiyadan borgan studentlar bor, ularni ko'rsangiz, ular ikkita uchta ishda ishlamaydi bizanikilarga o'xshab, o'sha bitta sotib olgan, o'sha job offer sotib olgan ishida ishlaydi-da. Qolgan vaqtini sayohat bilan, aylanish bilan, dam olish bilan o'tkazadi-da. A biza ko'pchilik studentlar aytadi, ikkita ishda ishlasa bo'ladimi, uchta ishlasa bo'ladimi? Deydi, ishlasa bo'ladi uni. Problema emas, ish topib olishingiz ziyodan. Problema emas deganda ish qidirasiz endi, ish olsangiz bo'ladi. Yana so'rashsak, shotdan bitta dona ishchi sotib olishingiz kerak, yoki borganingizdan keyin tekinga ishchi topib olaverasiz. Topib olaverasiz, aylanib ko'rib, ko'chada yurib. O'zingiz nima ish qilgansiz, yoki ana mayda ketganmandingizmi, shu 10 kunchi to'g'rilab? Men may oxirida boshlaganman, protsessi iyunni boshida o'sha yerda bo'lgan. Iyunni boshida ketganman. Qanaqa ish qilgansiz, borganingiz qaysi shtatga borgan? Shtatda ham agentlik topib bergan sizga?
Yo, men uni o'zim topganman. Uni bir boladan sotib olganman uni. Westminster'da o'qiydigan boladan sotib olganman o'sha 300 dollarga sotib olgandim. South Carolina'da Joe's Crab Shack degan restoranda basterlik qilganman. Basterlik degani o'sha stol usturlarini tozalaydigan bo'lib oyligim 9 dollar plus tips deydi. Ular tips tashlab ketishadi o'sha qilgan ishingizga. 9 dollar plus tips bu degani soatiga bir 11 dollar mana shunaqa bo'lib aylanardi. South Carolina shtatida bo'lgan job offerim New Yorkga borgandan keyin o'sha New York JFK aeroportiga qo'ngandan keyin menga bitta qiziq narsa bo'ldi. Westminster'da talabasida sotib olgan ekansiz ishni. Qanaqa qilib men ham borib yo'ldagi tushdi ishlarni olib kelib bu yerda o'quvchilik sotsam bo'ladi. Workentlarga ketmoqchi bo'lganligi. Shunaqa qilsa bo'ladi. Qanaqa qilib u qanaqadir dokument beradim sizga ish kengilab kelib ishlashing mumkin. Mana sani dokumenting, mana shu xolosing borib sotib olur degan dokument keldi. Hech qanaqa dokument bermaydi. Siz prosta u odam bilan kontakt qila olasiz, nomerini, yo'lmasa elektron pochtasini, yo'lmasa deylik Instagramni olasiz-da. Bu yoqqa kelgandan keyin sotasiz birorta o'rtog'ingizga. Ha, bersiz sotasiz. Prosta kontaktni berasiz. Kontaktni bermaysiz, endi job offer qilib beradi, u bir parcha qog'oz. Job offer nima degani o'zi u? Bir parcha qog'oz sizni yoziladi. Nima ish qilishingiz, ish joyingiz, qanaqa forma kiyishingiz, qanaqa joyda ishlaysiz, qaysi shtat. Keyin o'sha job offer to'g'ri keladimi yo'qmi sizning sponsoringizga. Shu narsa 300 dollardan 800 dollargacha turadi. Janubiy Karolina shtati. U qanaqa endi shtat? Yaxshi joymi? Qanaqa bo'lgan endi? Birinchi marta o'zingiz ani feelinglaringiz, oila qanaqa sog'inch bo'lganmi azgichada? Endi hozir to'g'ri sen aytadigan paytda hozir to'g'ri sen aytadigan bo'lsam, menga bu shtat yoqmadi. Tabiat chiroyli joy ekan. Deylik, toza havo, hammasi yaxshi. Lekin bunaqada tasavvur qilmadim men Amerikani. Endi ko'pchilik o'ylaydi Amerika deydi zo'r. Zo'r joy, hamma narsa zo'r bo'lsa kerak. Original narsalar kiyasiz, original deylik Adidas kiyasiz, original Nike'lar kiyasiz deb o'ylaydi. Lekin unaqa emas-da unaqa joy. Bordim Amerikaga birinchi kun o'sha JFK aeroportiga qo'ngandan keyin tanishlarim bor, qarindoshlarim bor deb kutib olishdi meni. Kutib olishdi, narsa qilishdi-da. Aylantirishdi New Yorkga birinchi kuni, keyin ikkinchi kuni samolyotga bilet olganman, o'sha o'zim shtatimga uchib ketishim kerak South Carolinaga. South Carolinaga bordim. New York havosi Toshkentning havosiga, O'zbekiston havosiga o'xshardi. Unaqa birdaniga qanaqadir narsa o'zgargani yo'q, havo bilan problema bo'lgani yo'q, qanaqadir birdaniga o'zgarish sezmadim, chunki havosi o'zimizga o'xshardi uni havosi. Keyin samolyotga uchib borib South Carolinaga tushgandan keyin o'sha aeroport ichida check-in qildik, narsa qildik, bagajlarni oldik-da. Aeroportdan shunday chiqqanimni bilaman, hammomga kirganingizda qanaqa bo'ladi? Xuddi shunaqa havoda, u yerda meni bitta Blaznes juda katta. Akaning yonida, akanga juda yaqin. Deylik, akanga peshkom borsangiz ham chiqib borsangiz ham bo'ladi. Shunday chiqdim. Havo bizada misol uchun 50 gradus bo'lsa ham bemalol nafas olasiz-da, issiq bo'lsa ham. Lekin u yoqda havo unaqa issiq emas, 30 gradus, 28 gradus atrofida-da, lekin shunchalik Blaznes katta, boy aytganimda hammomni yurgandan bo'lasiz. Tel o'zidan o'zi terlab ketaverasiz turgan joyingizda ham. Juda ham issiq havo edi. Demak, hozir boya aytib ketdik, New York, Kaliforniya degan Los Angeles degan shtatlarga borib ishlab bo'lmaydi. Lekin siz borganingizda Amerikaga birinchi New York ko'rgansiz, to'g'rimi? Sayohat qilsa bo'lar ekan. Sayohat qilsa bo'ladi, ishlasa bo'lmaydi, ishlamaysiz. Endi ular sizni ishlagan, ishlamagan kimdir savol beradi, "Voka" deydi, "Ishlayman" deydi, "Kim bilib o'tiribdi?" deydi. Endi security code o'tdingiz-ku, o'sha narsani beradimi, bermaydimi? Xo'sh, Amerikaga borasiz, ishga joylashdingiz, boyagi ishingizga borib joylashasiz. Joylashganingizdan keyin social security number degan kartochka bo'ladi. U narsa Amerikada ishlashga ruxsatnoma. Qaysi ishga bormasangiz ham, borsangiz ham shu narsani so'rashadi. Social security number'ing bormi?
social security number'ga borganingizdan registratsiya qilasiz u narsa. 2 haftaning ichida sizga social security number keladi. Undan keyin ikkinchi ish topishingiz mumkin. Mana ikkinchi ish degan temaga yana qaytamiz. İkinci işi o'sha social security number'ingiz bo'lgandan keyin topsiz bo'ladi. Çünkü ishdan sizdan so'rashadi social security number. Bo'lmasa ishga olishmaydi sizni. New York'ta, Kaliforniya'da social security ko'p joyda so'ramaydi. Çünkü bu joyda immigrant ko'p, til bilmaydiganlar soni ko'p. Shuning uchun bu joylarda ko'pincha social security so'ramaydi. Qolgan shtatlarda social security so'raladi, lekin social security number'siz ishlaydigan joylaringiz bu nelegal joylar hisoblanadi. Agar bu narsani siz sponsoringiz bilib qoladigan bo'lsa, sizni vizangizni reject qoradi. Tushunarli. Keling, siz shu borgan shtatingiz haqida gaplashamiz. Borganingizdan keyin ishingiz juda aniq edi, to'g'rimi? Nima ish qilishga borgansiz yo'q? Boya aytganimdek, basterlik edi mana anonim. Xo'p, aeroportdan chiqdik. Ular bizaga job offerda yoziladi. Deylik, sizni formangiz yoziladi, yo'masa ular sizga yana bir narsa yoziladi, uy bilan ta'minlaydimi yo'qmi? Uy top berishga yordam, siz qayerdadir yashashingiz kerak. Ular job offerda yozishgan ediki, bizga uy top beramiz, uy bilan ta'minlaymiz deb yozilgan. Xo'p, endi uy bilan ta'minlaydi, men borganman, ushtatni bilmayman, ko'rmaganman. New York bo'lganda ham o'zbeklardan so'rab, yo tanish bilishlar qilsa bo'ladi, chunki New Yorkda o'zbeklar ko'p. Bu yerda o'zbek yo'q, hammasi amerikansizlar, hammasi o'sha o'zini xalqi. Bordim, qo'limda chamadonlarim bilan ishga kirib bordim. Menejer bilan gaplashdim, menejer dokumentlarni berdi, kelgan to'g'risi endi o'sha xavfsizlik to'g'risidagi dokumentlarni berib, to'ldirib qo'l qo'yib narsa qilgandan keyin endi uy temasiga keldi. Uy temasiga keldi. Menga uy berasanmi? So'radi. Menda uy bilan ta'minlayman degansan, job offerda yozilgan. Xo'p, uy beraman. Mana uy adresi, mana shu uyga borasan, haftasiga 100 dollardan to'laysan, yashaysan deb uy adresini berdi. Uy adresini telefonga tersam, Google Mapga. Google Mapga tersam, uy ishxonamdan 30 minutli mashinada yo'l ekan. 30 minutli mashinada yo'l ancha uzoq hisoblanadi. Endi Amerikada 30 minutli mashinada yo'l ancha uzoq, ham meni mashinam ham yo'q. Velida qatnashimga to'g'ri keladi. Chunki veli eng arzon transport. Velida gidetib 1 soatda qatnaysiz-da u yo'lga. Keyin men aytdim ularga, men bu joyga qatnamayman, men uzoq bu uytsam. Ular menga aytdi, biz senga uy top beramiz deb abishat qilganmiz. Qatnashing sani muammoing. Unga biz hech qanaqa yordam bera olmaymiz, qatnashing sani muammoing. Keyin men jahlim chiqdi shu paytda. Nimaga dedim, sizlar qulaylik yaratishlaring kerak, unaqa bunaqa dedim. Bo'lmasa deb ishlamasang ham farqi yo'q bizga dedim. Men aytdim, mayli, ishlamasam ishlamayman dedim. Lekin sen menga reject bermaysan vizamga dedim. Reject beraman dedi otdi. Keyin ilojim yo'q. Keyin uyda yashamayman men. Qatnashingiz o'ziga ancha rasxotingiz ketib qoladi, pul ketib qoladi. Chiqdim keyin, bo'lmasa o'zim men uy topaman dedim. Shunda soat 4 soat gidetdi, 4-5 lar atrofi edi. Kechqurun 8 gacha o'tirib internetdan, Facebookdan uy qidirdim. Ya xudoga shukr, topildi uy. Oxiri topildi. O'sha Amerikada Facebook ancha popularni, odamlar ko'p ishlatadigan social media. Keyin Facebook eshitdim, o'sha yerdagi ishchilardan eshitdim, Facebookdan topsang bo'ladi. Deganini qayerdan topsam bo'ladi. Facebookda gruppa bo'lar ekan. Gruppada o'sha shtat o'sha studentlar uchun boradigan studentlar uchun imini ochilgan gruppa bo'lar ekan. Shuni topib yozdim. J1 students in Myrtle Beach. Ya'ni o'sha Myrtle Beachdagi J1 student, J1lar o'sha studentlar. Studentlar gruppasi bor ekan, o'sha gruppaga qo'shilib qo'shilganingizdan keyin u yoshar ekan bu yerda. Uy bor, ish bor. Yo'masa uy qidiryapman, ish qidiryapman. Deylik, qanaqa transport qidiryapman. Shunaqa gruppa bo'lar ekan, shu gruppadan qidirib topdim, o'sha ishimga yaqin joy topdim. Ishimdan 15 minutlik yo'l ekan Velida. 90 dollar haftasiga, 150 dollar depozit. Bitta narsani shu joyda aytib o'tmoqchiman, studentlar e'tibor berishsa mana shu narsaga. Ko'p joyda yozishadi, overtime deb yozishadi. Overtime'ni mana Instagramda o'tgan bo'lsak ham, overtime degani bitta odam sog'lom ishlashi uchun bir haftada 40 soat ishlasa, sog'ligiga ham ta'sir qilmaydi, normalniy
normal holat 40 soat ishlash. Shunaqa narsa bor, 40 soatdan ko'p ishlasangiz, sizni oliy ish haqingiz avtomatikki 1.5 martaga oshishi kerak. Deylik $10 ishlasangiz soatiga $15 bo'lish kerak. Bu narsa bitta Amerikada emas, bu hamma dunyo bo'yicha ishlaydigan narsa bu. Bu narsani universitetlarda o'rgatishadi, o'rgatishadi, ko'pchilik biladi ham bu narsani. Agar bir haftada 40 soatdan oshirsangiz, 1.5 marta to'lashligi kerakligini. Shu narsani men hozir studentlarga, o'sha bizani eshitayotgan, ko'rayotgan odamlarga, studentlarga maslahat berib o'tmoqchiman shu joyda. Overtime degan joyga unchalik qiziqish kerak emas. Chunki amerikanslar qo'pol qilib aytganda jinni emas-da ular. O'zingiz o'ylab ko'ring, 40 soatdan ko'p ishlagan odamga 1.5 marta ko'p pul to'lagandan ko'ra o'rniga boshqa odamni olsa, uni 40 soat ishlatib turib, o'rniga yana bitta odamni olsa, arzonroq tushadi. Birinchidan, ikkinchidan uni ishlashi bunikidan ko'ra tezroq bo'ladi, chunki effektivniroq, chunki charchamagan bo'ladi. Bu odam charchab qolgan bo'ladi. Amerikaliklar bu narsani juda yaxshi biladi, shuning uchun ular 40 soatga yaqinlashgan paytda bolalarga bo'ldi, endi uyinga bora qo'y, charchab. Joylashdingiz, Facebookdan yashashga joy topdim dedingiz. Bir oyiga haftasiga $90 dedingiz, depozit 150 va keyin yana undan keyin nima qilgansiz? O'sha uy topganingizdan keyin. Uy topdik, o'zimiz bilan qiyinchilik paytlar o'sha paytdan boshlandi. Qiyinchilik joylari boshlangan paytlarda uy topdik. Men turgan uyda men ruslar bilan yashirdim. Deyta bir 10 ta o'ris qizlar va bolalar yashirdik. Cho'nchayimda $400 pul bor edi o'sha paytda. Uyga to'laganman, depozitini to'laganman, $200 pul qolgan. Keyin veli sotib olishim kerak. Veli sotib olish uchun Walmartga bordik. Men shu joyda yana bitta maslahat berib o'tmoqchiman. Men Walmartdan borib yangi veli sotib olganman $100ga. Bu narsa qilish shart emas, chunki baribir ketayotganingizda velini sotib keta olmaysiz-da. Veli hech kimga kerak emas yo'qda. Veli olib ketsangiz bo'ladi undan? Veli olib keta olmaysiz-da. Nega? Qimmatga tushib ketasiz. Undan ko'ra tashlab ketganingiz yaxshi. Velini $100lik velini uyga ko'tarib ketaman. Samolyotga $200, $300 to'lagandan ko'ra tashlab ketganingiz yaxshi-da, O'zbekistondan $100ga veli olaman deb. Shu joyda yana bitta maslahat bermoqchiman, pullaringiz tejiydi, $50 bo'lsa ham tejiysizlar pulni. $50 ham u yoqda pul bo'lib qoladi, anaqa paytda. Shu narsani aytib o'tmoqchiman, men Walmartdan borib yangi veli sotib olganman. U narsani qilish shart emas ekan, o'ylab keyin bildim men uni, sotib olganimdan keyin. O'sha har bitta joyda student center degan joy bo'ladi. Student center bo'ladi. Student center kelayotgan studentlarga arzonga veli berar ekan. 20, $30ga veli berib, keyin ketayotganingizda qaytarib berar ekan siz uni. Bor strahovkasi. Strahovka emas, Amerikada shunaqa sistema yo'lga qo'yilgan, bir narsa buzilib qolsa, borsiz tekinga tuzatib berishadi. Endi shu narsani aytib o'tmoqchiman. Endi misol uchun men $100ga veli sotib olgandan ko'ra $30ga sotib olgan dedi. $70 tejirdim. Undan tashqari men boyaga $100 ko'chaga shunda tashlab ketganman, nega ketayotganimni. Daje hali uni aytib beraman, tashlab ham ketmaganman, veli o'g'irlab ketishga. Hali aytib beraman, hali vaqt keladi. Shunda tashagan deb bo'lib qolasiz-ku. $30ga u undan keyin sizdan ham keyin foydalanadi, u sizdan ham keyinga qoladigan narsa-da bu. Shu narsani ham aytib o'tmoqchiman, veli olish bo'yicha ham shoshilmasliklaring kerak. Endi baribir ham student uchun $50, $70 pulda u yoqqa borgandan keyin o'shanga ham odam anaqa qilib qoladi, bir yog'ingizni ko'taradigan pul bo'lib qoladi. Ishga o'taylik, kelgan veli olganman, yomg'irlar ko'p bo'ladi ekan, qiynalib qolmaganmiz velida ishga qatnashgan. Endi velini shu joydan davom ettiraydi, qiziq ketayotgan joyda velini oldingda o'sha kuni yomg'ir yog'ib qoldi aytganingizda. O'sha kuni yomg'ir yog'ib qoldi. Yomg'irda birinchi ish kunim, birinchi boraman ishga. Endi shim kiyganman, oyoqda krossovka, futbolka kiyganman, ishga ketyapman, ustim shaloba ho'l. Ishga kirib bordim, borsam menejer yo'q ekan, menejer ketgan ekan, majlisga ham qayerdadir ketgan ekan.
Endi sizga hozir qaysi pozitsiya qo'yishni bilmaymiz. Endi bugun ishlamay turasiz. Lojingiz yo'q, aylanib-aylanib turing deyapti-da endi. Odamga qattiq ta'sir qilib ketdi-da, chunki cho'nchida pul qolmagan, 100 dollarga beri sotib olganman, narsa qilganman, cho'nchimda 100 dollar pulim qolgan, keyingi haftadan uji pulini berishim kerak, men keyingi uy pulimni berishim kerak. De, haftadan pir bo'lib qaytdim orqaga. Siz hozir qarang, pulim qolmagan do'stsiz, demak, u restoranda bir kun ishlasangiz, misol uchun 5 soat ishlagan bo'lsangiz, siz 50 dollar sizga beraveradi, to'g'rimi shunday? Unaqa yo'q, unaqa emas, unaqa emas. Amerikan ko'p joyida 2 haftalik oylik berish tizimasi ishlaydi. Har 2 haftada sizga oylik berishadi. U ko'p shtatlarda, ayrim shtatlarda haftalik oylik beriladi. Haftalik kunlik soatli legalni ishlada yo'q. Chunki u ofitsialni sizga oylik chiqiladi-da, u sizga kartangizga tashlab beriladi. Shuning uchun ofitsialni kunlik oylik ola olmaysiz. Endi baribir ham ishlash kerak-da, ishlash. Oylik chiqayotganda nalog ham olib qoladimi? Nalog olib qoladi. Bu haqida hali aytib beraman naloglar haqida. Qiziq tema bu ham naloga mancha bosh qotiradigan tema, studentlar e'tibor berish kerak bo'lgan tema. Xo'p, o'sha joyga keldik, endi menejer yo'q ekan, qaytib ketdim orqaga. Endi ertasi kun quyoshli kun, issiq, terlab pishib bordim yana. Shundan ko'ra yomg'ir yoqqani yaxshi edi. Bordim. Borsam o'tiribdi menejer, menejer aytibdi, bu forma bo'lmaydi dedi. Bor forma sotib olasan dedi. Walmartga borib, ilojingiz yo'q, forma sotib olish kerak. Forma sotib oldim. 35 dollarga sotib oldim formasini. Yana u kun ish bo'lmadi. Endi keyin 3-chi kun bordim. 3-chi kun borib menejer bilan tortishishga sabab bo'lib qoldi bu yog'i. Tortishib qoldim 1-chi kunning o'zidan. U aytgan job offer bo'yicha ish bermadi menga. Men stol ustini yashirishim kerak edi. Yo'q, u menga aytdi, food runnerlik qilasan dedi. Food runnerlik degani ovqatlarni oborib stollarga qo'yib chiqasiz. Shu narsani aytdi, endi ilojim yo'q, ishlashga majburman. Ishlashni boshladim u yoqda. Keyin endi ishlashni boshladik. Eng qiyin payt o'sha yig'laganlarim kelib ketgan paytlar, o'sha Amerika ko'zimga yomon ko'ringan paytlar edi, o'sha paytlar. Tasavvur qiling, cho'nchingizda pul yo'q, ish qiyin. Ko'pchilik o'ylaydi, Amerikaga borsam mazza qilib pul topib kelaman. Ha, mazza qilaman deydi. Deb o'ylaydi. Mana esingizda tursa, borib qiynalib, biz u yerda qo'poqlikdan qul bo'lib qolar ekan, deb o'quvchilar, to'g'rimi? Qul degandek gap. Qilishga majbursiz, sababi pul yo'q cho'nchingizda. Borib aytadigan odamingiz yo'q, tanishingiz yo'q. Uyga ham telefon qilishsa, misol uchun yomonman desangiz, uydagilar xavotir olishadi. Xavotir olishadi. Yaxshiman, zo'rman, xavotir olmanglar deb kulib aytasiz, ichingizda yig'laysiz, to'g'rimi? Ichingizda yig'laysiz. Shunaqa bo'ldi, menda ham xuddi shunaqa bo'ldi. Yig'lagim kelib, ko'zimdan yosh chiqadigan paytlar ham bo'ldi. Amerika shu ekan-da, odamlar maqtagan joy shu ekan degan paytlarim ham bo'ldi, lekin ilojingiz yo'q, rostdan aytganingizda uydagilarga ayta olmaysiz, chunki uydagilar xavotir olishadi. Misol uchun uyga qaytib bo'ldi deyishligi ham mumkin. Keyin o'zingiz qaytsangiz kelajagingizga ham ta'sir qilib qo'yishi mumkin-da bu narsa, chunki davriyadan chiqib qolasiz-da bu narsa bilan. Shuning uchun hamma narsani plan qilib borish kerak, iloji bo'lsa maslahatim o'rtoqlaringiz bilan borganingiz yaxshi Amerikaga. Bir o'zingiz bor, men chunki bir o'zim borib ancha dardingizni ham u paytda aytadigan odamingiz bo'lmay qoladi-da. O'rtoqlaringiz bilan shu bitta joyga tushish imkoni bor. Imkoni bor, imkoni bor. Imkonini qilsangiz bo'ladi, imkoni bor narsa. Oxirgi kunlar qilganingiz, mana xato emas endi, mani xato deb bo'lmaydi bu narsani. Mani experience'im yo'qligi pand berib qoldi shu joyida. Xo'p, endi ishga qaytadigan o'zi keyin nima bo'ldi? Shu 3-chi kun shu aytgan ishni qildingiz, to'g'rimi? Aytgan ishni qilishni boshladim. Endi 9 dollar bo'ldi? 9 dollar, ha, 9 dollardan boshladim. Endi boyagi narsa aytdingiz, tax soliq degan narsa bor. Shu joyda yana bitta mana shu maslahat berayotganimni yozib qo'ysam bo'ladi studentlar, chunki esdan chiqib ketib qoladi bu narsa, chunki detalli narsa, lekin bu narsa ko'p rol o'ynaydi bu narsa. Deylik, siz hisob kitob qildingiz, mana shuncha soat ishlaganman deysizda, 9 dollar 9 ga ko'paytirib taxminan o'zingizni nech pul oylik olishingizni bilib turibsiz, lekin siz oylik olasiz, lekin sizga kam oylik kelyapti. Bir xillab borib janjal qilishni boshlaydi, borib urush qilishni boshlaydi anular bilan-da, menejer bilan. Lekin ular aldamaydi, bu oylik bo'yicha aldamaydi ular, chunki agar bu narsani politsiya sezib qolsa ancha ularga qiyin bo'lib qoladi, og'ir bo'lib qoladi.
Shuna bu narsa studentni o'ziga bog'liq. Nima uchun bunaqa kam pul kelayotgani o'ziga? Sizlarga dokument beriladi. U dokumentni ingliz tilini ko'pchilik bizdan boryotganlar ko'p joylarni u yoqda nima deydi? Akademik wordlar yozilgan bo'lar, ko'pchilik tushunmay qolishi mumkin-da. Sizlarga o'sha soliq to'g'risidagi qog'oz beriladi to'ldirishingiz uchun. To'ldirish uchun qog'oz beriladi. Qog'ozni to'ldirayotganda yoziladi. 1 deb yozsanglar, yozib qo'ygan sizlarga qancha davlatga qancha nalog to'lashingiz, soliq to'lashingiz, taks to'lashingiz yozilgan bo'ladi. Yozib qo'yibdi. Agar siz ko'p soliq to'lasangiz, yil oxirida ular soliqlaringizga qaytarib berishadi. Siz to'lagan soliqlarni qanchada foizdan olib qolib qaytarib berishadi. Qancha ko'p soliq to'lasangiz, shuncha ko'p pul qaytadi yil oxirida. Sizga kerak emas-ku, yil oxirida siz yo'q Amerikada bunga ta'sir qo'yadi. Yo'q, lekin uni sizga yuborishadi O'zbekistonga. Yuborishadi u narsa, pul yuborishadi sizga. Buni xavotir olmasa bo'ladi u narsadan. Ну просто endi sizga qancha u yoqdan pul ishlab kelganingiz yaxshida, tushundingizmi? Qo'lingizda olib ketganingiz, ko'nglingizni xotirjam qilib, O'zbekistonga o'sha pulni olib borganingiz yaxshida. Amerikada tashlab ketgandan ko'ra, yil oxirida olib ketaman degandan ko'ra o'zingiz bilan olib ketganingiz yaxshi. Endi shunaqa ikkita kategoriyasi bor. Bir degan kategoriyasi bor. Bir kategoriyada qancha ko'p soliq to'lasangiz, yo'q, nol kategoriyada qancha ko'p soliq to'lasangiz, shuncha ko'p soliq qaytadi yil oxirida. Bir kategoriyada qancha kam soliq to'lasangiz, shuncha kam soliq qaytadi yil oxirida. Men o'ylayman, studentlar uchun birinchi kategoriya yaxshiroq. Kam oyligingizdan kam summani olib qoladi, lekin yil oxirida ham kam summani qaytarib beradi. Bu degani, deylik, yil oxirida 500 o'sha haftaning oxirida 500 dollar sizga oylik chiqadigan bo'lsa, 450 dollar sizga oylik beradi-da, 50 dollarni o'ziga olib qoladi, u yil oxirida qaytadi u narsa. Bu hozir siz 450 deganingizda 2 haftalik oyligingiz. 2 haftalik oyligingiz. Agar jamlanib yig'ilib boraveradi. Ha. 50 dollar ham misol uchun yig'ilib boraveradi. Endi har 2 haftada olsangiz, misol uchun 2 ta ishlasangiz, har 2 haftada 100 dollardan yig'ilib borsa, 1 oyda 200 dollar bo'ladi, 3 oyda 600-700 dollar nalogingiz bo'ladi. Endi men premium aytaman, 500 dollardan ko'p chiqadi sizga oyligingizga, deydi 800 dollarlar bo'lib chiqishi mumkin-da. 800 dollar 2 haftada. 2 haftada. Bitta ishdan 40 soatgacha bo'lgan ishingizdan. Siz bir haftada 80 soat ishlay olishingiz mumkin. Endi misol uchun 500 dollar deb misol keltirdik. 500 dollardan 350 dollar sizga oylik berish mumkin-da, 150 dollarni o'ziga olib qolish mumkin. Lekin 150 dollarni yil oxirida qaytarib beradi. Yig'ilib boraveradi. Endi men o'ylashim bo'yicha studentlarga bizani o'zbeklarga menimcha kam soliq olib qolgani yaxshi, yil oxirida kam qaytaring, chunki ko'ningiz xotirjam bo'lib, o'sha pulni o'zingiz bilan olib ketganingiz yaxshi. Shu narsani yozib qo'yinglar. 0 kategoriya. Kam ko'p oylik, ko'p taks olasiz. Ko'p soliq to'laydi, ko'p qaytaradi. 1 kategoriyasi kam soliq olib qoladi, kam qaytaradi. Shuni yozib qo'ysanglar bo'ladi. Esingizdan chiqmasin, keyin ertaga borganda xotira olmaysizlar. Ne mani oyligim bunaqa kam chiqyapti, ne bunaqa bo'lyapti deb xotira olmaslik uchun aytib qo'ymoqchiman bu narsani. Keyin mana shu mavzuni yopib qo'yaylik-da, mana bu yil oxirida shunda jo'natgan siz o'zingiz zip kod, mana bu yoqdagi adreslarni tashlab yuborasiz, to'g'rimi shunda? Sizga jo'natadi. Xo'p, yo'q, kartadan o'tkazib yuboradi. Kartadan o'tkazib yuboradigan qilsa ham bo'ladi. Lekin bu narsa qiyinroq, chunki bu narsani qilish uchun dokument qilish kerak. Shuncha ko'pincha u yoqdagi menejerlarni o'zi ham aytadi. Menga to'g'ri kelmaydi, yuborib qo'ya qolaman deydi-da. U yoqda tanishingiz bo'lgan yaxshi, bitta tanish qilib qo'yganingiz yaxshi Amerikadan-da. U odamga iltimos qilsangiz, u odamni uyiga, odamning adresiga yuboradi ular. Keyin u odam sizga yuborishi mumkin o'sha pulni. Pulli qizig'i bor bizlar uchun. Boshqa davlatdan boradigan odamlar ko'pincha sayohat qilish uchun Amerikani ko'rish, o'sha topgan pulni ham ular, o'sha ishdan olgan pulni ham sayohat uchun sarflaydi-da. A biz ko'pincha sayohatdan ozgina tejab turib, uni O'zbekistonga qaytarib olib ketishga harakat qilamiz. Oilaga qiyinchilik tushmaslik uchun o'sha shu narsa uchun o'shaning uchun asraymiz-da, pulni yig'ishga harakat qilamiz. Boshqa davlatdan boradiganlar unaqa qilmaydi. Ular o'sha topgan pulni sayohatga, yeyishga, ichishga sarflaydi, kiyim kiyishiga-da. Biz sal bo'lsa ham tejashga, u narsani boshqa narsaga ishlatishga harakat qilamiz.
Endi ish qidirishga keladigan bo'ladigan bo'lsa, bu joyda yana bitta maslahat berib o'taman. Ish qidirishni boshladim ko'chaga chiqib, bitta hamma joyga kirib chiqdim. Magazin deysizmi, restoranmi, hammasiga kirib ish qidirishni boshladim. 3 kun men sal kechikib bordim, chunki ishda tugab bo'lgan edi, yo'lda sal kechikibroq bordim. 2 kun deganda ish topdim. 2 kun ko'cha aylanib yurdim ish qidirib. Ish qidirayotgan paytda amerikanslarning bir yaxshi tarafi, amerikaliklarning bir yaxshi tarafi shundaki, ular siz ish qidirib bordingiz, deylik bitta magazinga kirdingiz, ular sizga yo'q deyolmaydi. Amerikanslar bizda ish yo'q. Bizda aytadimi, sochi qayerdadir ishga borsangiz, yo'q kam uzr, ish yo'q. Kam uzr deb aniq qo'yishadi. Amerikanslarda shunaqa narsa borki, qanaqadir yo'q deyolmaydi odamni, qaytara olmaydi orqaga, yo'q deb qaytargisi kelmaydi. De uni o'rniga nima qilgan ular? Sizga qog'oz berishadi, qog'oz uchga berishadi-da, otingni yoz, nomeringni yozib ket, ish bo'lsa chaqiramiz seni telefon qil deyishadi. Sizga application berishadi, application to'ldiradi, ish, adres, nomer yozib qo'yasiz-da. Endi men bitta narsani aytib qo'ymoqchiman, o'sha auditoriyaga aytmoqchiman, bu narsalarni ham bilib olsanglar yaxshi, vaqtlaringiz ozgina bo'lsa ham tejaydi, shu applicationga to'ldirgan vaqtlaringizni. Application qo'llaringizga tutqazdimi, bu degani yo'q degani bilaveringlar demoqchiman, qo'pol qilib aytganda. Sizlarga application to'ldiring, sizni chaqiramiz ishga degani ish yo'q bizada degani. Sekin ketaveringlar degani. Chiroyliroq qog'ozga o'rab, yo'qni qog'ozga o'ralgan varianti. Qo'llaringizga qog'oz ruchka berib to'ldiringlar degani shu degani. Agar ularga rostdan ham ishchi kerak bo'ladigan bo'lsa, sizni birdaniga shunda o'tkazib, qo'lingizga dokument, o'sha tekst qog'ozi, tekst bek qog'ozi, nima deydi, anu xavfsizlik bo'yicha qog'ozga berib, sizga qo'l qo'ydirib, birdaniga ishga boshlab yuborishadi. Men ikkinchi ish topdim, ikkinchi ishni restorandan topdim, ofitsiallikka, chunki aytib o'tmoqchiman bu narsani ham. Ofitsiallik u yoqda yaxshi ishlardan bittasi, til bilsanglar, chunki u yoqda tips tashlab ketiladi, oylikdan tashqari sizlarga tips ham olasizlar. Ofitsiallik yaxshi ishlardan bittasi. Ofitsiallik yo'lda ko'pchilik taksi qiladi, endi taksi studentlarga sal qiyinroq, chunki mashina ol, dokumentlar ko'p, qilishga ancha vaqt ketib qoladi. O'sha ofitsiallik yaxshi ishlardan bittasi. Ofitsiallikni topdim ikkinchi ishga. Ofitsiallikni topdim, ofitsiallikda oylik kam bo'ladi. Bunaqa $10, $15 bo'lmaydi u yoqda. Oyligi $4, $3.5 soatiga bo'ladi, chunki amerikanslar bilishadi, ular tipsdan pul qilishligini bilishadi ular. Shuncha oylikni atidan kamaytirib qo'yishgan, daje bir xil joylarda oylik ham berishmaydi ofitsiallarga. Tekinga ishlashadi-da, tipsdan pul qilishadi. Shuni sen aytib o'tmoqchiman. Tips endi misol uchun necha pul tashlab ketishadi o'rtancha olganingizda? Endi u mijoz tashiydimi yoki mijoz tashiydi uni? Har bir tashiydi. Mijozni tashlab ketadi. Endi tips qancha olishingiz u o'ziga bog'liq-da. Qancha chiroyli muomala. Bunaqa narsa Amerikada odamlar uchun ovqat yeyish bayramdagi gap. Ular ko'pincha ko'chada ovqat yeyishadi uydan ko'ra, chunki uyda ovqat qilganda ko'cha arzonroq tushadi ularga. Ularga shuning uchun ko'chada ovqat yeyish bayramdagi ovqat yeyish o'zi bayramdagi gap. Kechki ovqat oila atrofida yeyishadi, bayramdagi gap. O'sha bayramga sizni qo'shgan hissangizga ular pul to'lashadi-da. U qancha qanaqa muomala qilishingiz u sizga shunchalik ko'p foyda keltirishi mumkin. Misol uchun sizda bormi, misol uchun ey akajonim yaxshi keldingizmi, o'ting mana to'rdan o'ting deymiz, narsa qilamizu xuddi shunaqa narsa-da. Qancha chiroyli muomala qilib ovqatlarni retseptlarini aytib turib maslahatlar berib, misol uchun mana bu ovqat menga yoqadi, bir yeb ko'ring, sizga yoqsa etasiz, yoqmasa mayli keyinga boshqa ovqat yersiz, bunaqa deb chiroyli gapirish kerak. Chiroyli, misol uchun bolalari kelsa bolalari bilan ham gaplashib. Endi shunda o'zingiz necha pul ishlagansiz endi shu ofitsiantlik qilganingizda? $4 bir soatiga deb oladigan bo'lsa, endi tiplar bilan necha pul? Yo'q, men ishlagan joyda oylik bermasdi. Oylik bermasdi, obsluga deydi, nechadir foiz olib qoladi obsluga yegan ovqatidan. Obslugani olardim men, и o'sha tipsdan ishlardim. Kuniga $200 $150 kuniga qara, misol uchun bizi kunlar bo'lsa, bizi degani o'sha odam ko'p keladigan kunlar bo'lsa $200. Kuniga 150 primerni ishlardingiz. O'rtacha 150. Bitta ishdan.
Bitti işte. Bu işi şimdi 3 gün klas, 3 gün an başka. Yok, ona kalmaz. Ertalabdan saat 10'dan tur geçe bitti iş, turda 11 geçe ikinci iş. Çarşı kalmaz mıyız? Çarşı iste. Şimdi kalma problemi. Bitti işten 150, ikinci senem primer 150 çıkar mı da öyle ya, uncalı çıkmaz mı? Uncalı çıkmıyordu, uncalı çıkmıyordu. İkinci sen yüzde boladı ya, bu sen az önce kargıyatsa koyuyor. Ha, yüz, ha, yani. Bu Amerika kızı biz polisiyonsa kalmam için, kuru giyem için bunu tabi yeterken vardı. Kupçe şuna koyuluydu de, kupçe şuna koyuluydu bana. Uzbekistan Türkiye'yle yetişerdi. Haa dedi, ayge 5000 dolar olsa dedi, 1000 dolar rasgatıya geçse, turmaya kalarken, sinaj 3 adam 12.000 bolarken, yaman mazdı, öyle şeydi de. Şimdi memnaka narsa var. Sıkıcağın adam, kasar bu kalışız var. Sadece ben birinci borgen gününü uzdan şamarlap kaldım. Aptekeye kuruldum, bitti doğrusu 8 dolar eken. İki doğru aldım, 16 dolar buldu de. Bu narsalarını çıkıp hesabga olmaydı. Kvartirada turishingiz, o'sha bayoq hisoblaganimizda bir oyda 400 dollar ketadi. Depozitingiz. Topish kerak, narsani ham chiqma deganda. Shunaqa. Bizani bitta dori 8 dollar bo'lgan. 8 dollar. Ha. Misol uchun yana deylik, endi Balinsaga xudo ko'rsatmasin, Amerikada yozilmagan bitta qonun bor. Amerikada kasal bo'lish mumkin emas degan qonun bor Amerikada. Yozilmagan qonun bu. Amerikada kasal bo'lish mumkin emas. Sug'urtani ham aytib o'tish kerak. Sug'urtani sponsorlar qilib beradi. Bu narsadan xavotir olmasanglar ham bo'ladi. Endi studentlar uchun sal qulayroq narsa bu. Misol uchun kasal bo'lib qolsangiz, borsangiz sizni tekinga davolab qo'yishadi. Balinsalarga borsangiz, tekinga davolab qo'yishadi. Agar qiyinchiliklarga o'tadigan bo'lsangiz, misol uchun Amerikani o'ylaydi hamma boyib ketganimizdek, sayohat qilish, mazza qilib pul topish, ko'p pul topish. Qiyinchiliklar ko'rdingiz, birinchi kasal bo'lib qolish ekan. Va yana qanaqa qiyinchiliklar bo'ldi sizda shu Amerikada? Qiyinchiliklar men studentlarga bog'liq qiyinchiliklarni aytib qo'ya qolay, chunki qiyinchilik ko'pda. Baribir endi musofir yurtda qiyinchilik ko'p bo'ladi. Studentlarga tegishli joylardan bittasi, ko'p beriladigan savollardan bittasi, o'sha job offer sotib olgan ishingiz bilan bordingiz-da, ish almashtirsa bo'ladimi Amerikada degan, anu, misol uchun bordingiz, ish yoqmadi sizga. Bu narsa ko'pchiligiga qiziq narsa-da. Ham ko'pchilik ham savol beradi, bu tema bo'yicha savol beradi. Ish almashtirsa bo'ladimi o'zi degan. Ish almashtirsa bo'ladi, bemalol almashtirsa bo'ladi. Bu narsa viza kiritganingizda so'ra kitob beriladi, o'qib chiqishingiz kerak kitobni. Bu sizni nima deydi? Bir huquqlaringizdan bittasi. Ishni o'zgartirsiz, ishingiz yoqmasa bemalol o'zgartirsiz bo'ladi. Qanaqa o'zgartirsa bo'ladi? Sponsoringizga shunday telefon qilasiz, masalan, email yozib yuborasiz, pochtasiga yozib yuborasiz. Ishimni o'zgartirmoqchiman, menga bu ish yoqmayapti. Sponsor so'raydi sizdan, nima sababdan deydi? Deylik, menga muhit to'g'ri kelmayapti, ish qiyin, yo'masa bir bahona qilasiz, yo'masa agar boshqa opsiya, boshqa shtatga o'tmoqchi bo'lsangiz, eng yaxshi men yana bitta maslahat, agar umuman shtatni o'zgartirmoqchi bo'lsanglar, auditoriyaga aytmoqchiman, shtatni o'zgartirmoqchi bo'lsanglar, agar eng yaxshi maslahat, eng yaxshi bahona bu shtatni xos yoqmadi deyishlik. Chunki havoga hech kim sizga nima qilib bera olmaydi. Misol uchun men ko'rdim-da, bolalarni ko'rdim. Yozyapti, sponsorga yozyapti, ish menga qiyin, men ishni o'zgartirmoqchiman deb yozyapti-da anonga, sponsorga. A sponsor ответ qilyapti, hamma joyda qiyinchilik bo'ladi deb yozyapti-da. O'rganishingiz kerak, 5-10 kunda o'rganib ketasiz deb sponsor ответ qilyapti-da unga. Lekin rostdan ham ishni o'zgartirmoqchi bo'lsanglar, rostdan ham bir deylik kimdirlar tanishini oldiga ketmoqchi bo'ladi, kimdir qarindoshini oldiga ketmoqchi bo'ladi-da ishlashga. A unaqa paytda eng yaxshi tema, eng yaxshi bahona havo yoqmayapti deyishlik. Chunki havoga hech kim sizga hech qanaqa problema qilib bera olmaydi. Men o'zim ham ishimni o'zgartirishimga to'g'ri keldi, men endi shtatdan shtatga o'zgartirmadim, o'zim ishimni o'zgartirdim. Boshqa shahardan, North Myrtle Beach degan shahardan Myrtle Beach degan shaharga o'tdim-da. O'shanda men telefon qiluvdim, sponsorga telefon qilsam, ishimni o'zgartirmoqchiman desam, mendan hech kim so'ramadi, lekin men sababdan o'zgartirmoqchiman deb so'ramadi. 10 kun ichida boshqa ishingni, job offerini bizaga tashab qo'ydi. İşte xo'p dedim. Boshqa ish topganman, davni topib ularga tashadim. Keyin sababini so'rashdi. Nima chiqding o'zi deb sababini so'rashdi. Aytdim, men dedim, ishchilar meni chiqishtirmayapti deb bahona qildim. Lekin ishchilar bilan zo'r edik. Amerikan xalqi shunaqa xalq ekan, juda ham bir-birini hurmat qilib, qo'llab-quvvatlaydigan xalq ekan. Bir-biriga yordam berib, ancha yordam berib ham qiziq qiziqarli xalq, nima deydi, odam zeriktirib qo'ymaydi,
kulib-kulib ishlaymiz, odam charchamaydi. Masalan, xalq ekan, mazza xalq ekan. Zo'r qilib mazza qilib ishladim, lekin iloji endi ishni o'zgartirishim kerak edi. Endi bizga o'zgartirishingiz. Ne tirikchilikni borganmiz-a deysiz ham. Oylik kamroq edi. Oylik kamroq edi, ha. Endi 9 dollar menga kamlik qildi, chunki men o'rtoqlarim 12 dollar dasha ishlashyapti-da. Oylik kamlik qildi, shuncha men ishni o'zgartirishga majbur bo'ldim. Ishimni o'zgartirdim boshqa joyga. Keyin men magazinga sotuvchilikka o'tdim. Magazinga ikkita magazin topdim, bittasi o'yinchoq magazin, ikkinchisi quritilgan go'shtlar yeydi ular. Bizda unaqa narsa yo'q, men hali O'zbekistonda ko'rmadim. Daje Rossiyada ham yo'q bo'lsa kerak bunaqa narsa. Amerikansa ko'paydi, quritilgan go'sht quritilganini yeyishadi. Beef jerky deydi. Beef jerky o'sha shunaqa narsa yeyishadi. O'sha magazinda ikkinchisi o'yinchoq magazinida ishladim, sotuvchilik qildim. Ikkita magazinda ham sotuvchilik bo'lib ishladim. Amerika juda rivojlangan mamlakatda, IT sohasida va yana anu bilim borasida juda aqlli. Siz yana nimadirlar o'rgandingizmi yoki foydali o'zingizga bo'lgan experience bo'ladimi? Amerikaga ketkazgan pulimga men achinmayman. To'g'ri, qiyin bo'ldi. Qimmat ko'p pul sarfladi-da, lekin shunga yarasha ancha experience ham olar ekan odam. Ancha, misol uchun, birinchidan experience'dan eng muhim narsa ingliz tiliz ancha o'sadi. Speeches deydi, ingliz tili darajasi ancha o'sadi birinchidan. Ikkinchidan odamlar bilan muomala qilishni o'rganasiz. Boshqa chet eldagi, misol uchun, feeling narsa bor-da, ingliz tilida biz qanchalik zo'r bilsak ham ingliz tilini, misol uchun, bolalar bor, ayolsan 8 olgan. 8 olgan, 8.5 olgan bolalar ham bor-da. Tilni zo'r bilishadi, lekin feeling degan narsa bor. Feeling yetkazib berish qiyinroq narsa-da. Misol uchun, biz ikkalamiz o'tiribmizmi? Deylik, ikkalamiz gaplashyapmiz, feelingslarni bir-birimizga aytib bera olmaymiz-da. Misol uchun, qanaqadir men sarkazm ishlatishim mumkin. Sarkazmlarni tushunishingiz mumkin-da, o'zbek tilida agar men ishlatadigan bo'lsam. Mani feelingslarimni ichimdan nima o'tyapti? Men xursandmi, yo'qmi, jahlim chiqyaptimi? Gapirishimga qarab bilib ola olasiz-da. Ingliz tilini men zo'r bilsangiz ham, ikkalamiz gaplashib o'tirsak, bu narsani tushunmaymiz. Misol uchun, men Amerikaga borib turdim. Amerikada inglizda sarkazm ishlatsa, men tushunmayman. Ha, deb turasiz-da. Yes, yes, deb turasiz-da. Tushunmaysiz, lekin ular sarkazm ishlatayotgan bo'lishligi mumkin-da. Shu narsalarni yurib-yurib o'sha feelingslarni ham o'rganasiz. Amerikansa qanaqa bir-biriga feelings chata. U narsani o'rganasiz. Men endi o'zim qurilish sohasiga sal bo'lsa qiziqaman-da, chunki o'zimiz oilaviy biznesimiz, qurilish biznesi bilan shug'ullanamiz. Qurilishga ancha e'tibor berdim. Juda zo'r qurishgan ekan yo'llari. Misol uchun yo'llari tekis, ancha tekis. Ham bizda shunaqasi yomg'ir yog'ib qoldi, ana kunlar ko'rdik, metrolarni suv bosib ketdi, suv to'lib qoladi mana o'zimizda ham Yunusobod bozor taraflarida suv yig'ilib qoladi-da. Ko'rdim, u yoqda juda ko'p yomg'ir yog'adi. Juda ko'p yomg'ir yog'adi, lekin suv qayerga ketadi bilmaymiz, suv yo'qolib qoladi. Juda ham zo'r ishlashgan sistema. Uzoqdan yo'llarga qarasa, yo'l mamnaqa bo'lib turgan bo'ladi. Suv pastga qarab ketadigan qilib qo'ygan bo'lishgan bo'ladi. Uzoqdan qarasa bundan yana bitta narsasiga e'tibor bering, kechqurun yurganingizda yo'llar yaltirab yonar ekan-da. Juda chiziqlarini ham cho'tka qilib chizishgan ekan. Yo'llar ham yonadi. Ichiga o'ylashimcha shisha qo'shishgan bo'lsa kerak. Yo'llari yaltirab turar ekan. Keyin yo'l chekkalarida bunday vannaga o'xshagan narsa qilishgan. Haydovchi uxlab qolsa, bunday ketib qolgan payt yo'lni chekkasiga vibratsiya berib haydovchi uyg'otib yuboradigan narsa. Shu narsalarga e'tibor bering. Bu narsa e'tibor berish kerak narsa, chunki O'zbekistonga kerak narsalardan ham bittasi deb O'zbekistonga olib kirishga, misol uchun, yo'llarimiz anchasi talabga javob bermaydigan yo'llar-da. Misol uchun, mashinasini o'rganib kelib qilsa bo'ladi. Bu narsa texnologiya ko'p narsa shart emas, prosta yo'lni chekkasini teshik qilib chiqishganda mashinani baloni tutsa vibratsiya berib yuboradi prosta. U narsaga ko'p anaqa bir yoritadigan narsalar qo'yishmagan, chiroqlar qo'yishmagan. Prosta shu, keyin mana yo'lni ichiga ham nima deydi, o'sha asfaltga men o'ylashim bo'yicha nimani shishani qo'shib olishgan, yaltirab turadi, kechqurun udobniy yo'lga yurishingizga. Yo'l ko'rinib turadi. Misol uchun, men har kuni mashina haydab Qashqadaryodan Toshkentga qarab keldim, kechqurun qop qorong'ida yo'l ko'rinmaydi. Qiyin, ko'zingiz og'rib qoladi. Unaqa yo'lda ko'zingiz og'rimaydi. Ko'chaning tepasida lampalari bo'lmasa ham,
yoritib turadigan narsalar bo'lmasa ham, lekin yo'l yorug'da. Shunaqa qilishga. Shu narsalarni oldim, experience. Yana ko'p odamlar bilan qanaqa muloqot qilish, aloqaga chiqish shunaqa narsa. Foydalari ko'p, foydalari ancha ko'p. Biz bo'lsa xullas ketingda o'rganib kelasiz. O'rganib kelish. Ko'pchilik aytadi, pul oylik dahshatchilik deb, demak, bilim ham ancha olib kelar ekansiz-da. To'g'ri. Bundan keyin nimalar bo'ldi sizda? O'yingizda yana qiziq bo'lgan narsalardan bittasi, agar kimdirlar internetdan ko'rgan bo'lsa, South Carolina, Florida shtatlariga hurikan keldi, tornado keldi. Eng qo'rqadigan odamlar o'qiladigan, qiziqtiradigan joylardan bittasi. Men yashayotgan Imindan men yashayotgan joyga, men yashayotgan shtatga kelib qoldi shu narsa. Zo'r bo'ldi bu ham. Eksperiensiyadan bittasi, maza qildik, desa ham bo'ladi. Ishlar endi bu o'zi odamlardan eshitib yurdim. O'sha tornadolar bo'lishini ko'pincha sentabr oylarida bo'ladi deb aytishdi. Tornadolandi. Ishim tugashiga ozgina qolgan vaqt. 5-sentabrda dokumentalni men ishim tugatishim kerak. Gidetta 1-sentabrlar atrofi vohma qilish boshlandi. Amerikada vohma ko'tarildi. Bagama orollarini suv bosib ketgan, uylarni oqizib ketgan o'sha hurikan kelyapti Florida bilan South Carolinaga. Ancha vohma boshlandi-da. Keyin internetdan ko'rsam, u tornado Amerika tarixidagi eng katta tornadolardan 2-chi o'rinda turadigani bo'pti. 1-chi o'rinda 1982-yilda tornado bo'lgan ekan, juda katta darajada zarar keltirgan Amerikani iqtisodiyotiga ham boshqa joylarga ham ano keltirgan. Zarar keltirgan bu 2-chisi bo'pti undan keyingisi. Keyin qarasam, Bagama orollarida 5 kishi o'lgani to'g'risida internetda aytilyapti. Keyin turma, endi odamlardan so'rayapman, yomon bo'lmaydimi? Endi men birinchi marta kelishim. So'rasam, odam aytibdi, "Yo, bu har yil bo'ladigan narsa, tornado deyapti-da, har yil bo'ladigan narsa, unaqa xavotir olish kerak emas, keyin internetni ko'pirtirib yoshadi. Bo'rtirib yoshadi, sal bo'lsa ham deyapti-da. Ha, xop. Yuramiz endi 1-sentabrdan 2-sentabrga o'tdi. Tornado 4-sentabr kuni ertalab soat 8:00 da ob-havo anulari bo'yicha kelish kerak, kutilyapti. Mana shtatimga kelish kutilyapti. 4-sentabr kuni soat 8:00 AM da. 8:00 ertalab. 2-sentabr kuni yuraman, ishlaman. Endi ishlab yuramiz. Ko'chada odamlar kamayishni boshlagan. Odamlar pastdi yo'q ko'chada. Klient kamaygan. Yo'q ko'chada yuraman endi. Yana so'rayapman odamlardan, menejerimdan so'rayapman. Menejer ham ayo, ishlas qilmaydi. Keyin akam borlar, qarindosh akam endi akamdek bo'lib qolgan. Shukshiga telefon qilsam, tanada bo'lar ekan. Akam ham working travel qilganda oldin. South Carolina emas, North Carolina qilgan. Akamdan so'rasam, akam ham, "Ayo, bizda ham bo'ladi. Endi shamol bo'ladi, qattiqroq, yomg'ir yog'adi" deyapti. Xo'p dedim. Mayli, turmay endi. Menga qiziq, agar tornado bo'lsa, videoga olib bolalarga ko'rsataman deb turibman-da. Keyin endi 3-sentabr bo'ldi. Yo, 2-sentabr ish tugadi, uyga ketdim. Ertalab uxlaganman, mazza qilib uxladim. Ertalab ishim yo'q edi, ishim abeddan keyin edi. Soat 12 gacha uxlanman. 12 gacha uxlamay, choy ichganimdan 12 gacha uxlanman, ertalab turdim, yuvindim, narsa qildim. Nima uchun uyg'onib ketdim o'zi? Soat 2-3 gacha uxlamoqchi edim. Nima uchun uyg'onib ketdim? Telefonim o'chiq edi, zaryadka deb turdi. Shunaqa narsa bo'lar ekan, internet yoqilmasdi. Telefon o'zidan-o'zi yonib ketib qoldi. O'zidan-o'zi yonib, g'alati bir zvuk chiqarish boshladi. Ya'ni bir emergency zvuklar bo'ladi, ya'ni bab qotdi deb yozdi. Telefon o'zidan-o'zi yonib ketdi. O'chiq turgan telefon yonib ketib. Yo, bu telefon emas. Bu iPhone 7 Plus ishlatardim. iPhone 7 Plusim zaryadka turdi, o'chiq edi telefon. O'zidan-o'zi yonib ketdi. Internet hech narsasi yonmas. O'zidan-o'zi yonib yozyapti-da, "You are in the zone A" deyapti. Ya'ni siz A zonadasiz. A zona eng xavfli zona hisoblanadi. O'sha tornado birinchi yuvib ketadigan zonada. Suv yuvib ketadi, chunki okeanning yoniyu. Shamol bo'lgandan keyin suv ko'tarilib yuvib ketadigan zona. Siz A zonadasiz. "Leave now" deyapti-da. "Leave now" degani iPhone. Ishlab ketyapti, o'chiq turgan narsa. "Leave now" deyapti. Hozir qoch deganida, qochinglar hozir deganida. Keyin, "Hey, doma." Keyin
to'xtatdim, men xuddi ishga boraychi dedim, bir narsa bo'lardim, yuvindim, chiqdim-da. Keyin ko'chaga mundan chiqsam, ko'cha hech kim yo'q-da, ko'chada hech kim yo'q. Tasavvur qilasizmi? Katta shaharda anu kinolar, anu ujiz kinolarda bo'ladi, anu ko'p shovol bo'ladi-da. Keyin ko'chada anu bunda sarapalla uchib yurgan bo'ladi. Chiqolmay. Hamda sarapallamda uchib yurgan bo'ladi, anu bir daraxt anu narsalar uchib yurgan bo'ladi. Ko'chaga chiqsam hech kim yo'q ko'chada. Edomma bulutda mana hozir rasmini ham ko'rsam, rasmini ham olganman. Juda qiziq rasm chiqqan mana shu joy bor. Mana. Mana mamnaqa, mamnaqacha, mamnaqada. Mana. Voy. Osmon qop-qora, osmon qop-qora. Abet soat 3 da mana shunaqa, mana shunaqa havoda. Mana shunaqa havo qop-qora osmon. Keyin chiqdim. Endi men ishlayotgan joy parkda edi. Parkda endi bilasiz, kachelalar bo'ladi, attraksionlar bo'ladi-da. Endi velichamda sega qiyquv qiyquv kinolarniki dedi, xuddi kino bo'ldi, ko'chada hech kim yo'q. Ketyapman, anu katta moshina yo'l bo'lmasa, moshina yo'ldan odamlar o'tib qaytib yurardi moshinada. Yo'q ko'chada hech kim. Keyin qiyquv qiyquv ketyapman, endi velichada ketyapman. Boyagi parkka bordim endi, ishxonamga boryapman-da, parkni ichida. Parkka borsam, park yo'q. Qarasam, attraksionlar bor-u. Attraksionlarni yig'ishni tashlashga. Chunki shamol bo'lganda attraksionlar ana yiqilib ketib, zarar yetkazish mumkin ekanda, qarasam ana oldindan bilishganda, oldindan 3-sentabr kuni, 4-sentabr ertalab tanoda kelish kerak. 3-sentabr kuni. Bu qaroqma, qarasam charxpalak bo'ladi, dumaloq katta charxpalak. O'sha yo'q deya o'sha narsa. Keyin menga xotir tushmayapti. Bundan keyin men endi chipoqa deb o'ylaganman, oddiy narsa deb o'ylaganman endi. Bir experience bo'lar, bir ham ko'rib ketamiz deb o'ylagan. Qarasam endi odamga endi xotir tushib boshladi. Ko'chada hech kim yo'q. Odamlar qochib ketgan. Bir mashina o'tib qoladi, mashinaning ovozini uzoqdan eshitiladi. Keladi, josu. Keyin bordim ishxonaga. Endi ishxona katta nima deydi? Mana o'zimizda Broadway bor-u. Uni ismi ham Broadway edi, mana shu yotgan joyda. Broadway The Beach degan joy edi. O'zimizda ham Broadway bor, xuddi shunaqa magazinlar bor joyda, magazinlar, restoranlar bor. Yopiqdi, hammasi borsam. Ko'chada odam yo'q, bitta ikkita securitylar yuribdi, odam yo'q. Yet dedim, to'xtadim. Borsam bitta mana ishxonam ochiq. Kiyim sotadigan magazinlar hammasi yopiq. Mana ishxonam endi produkt sotadigan magazinda. Produkt sotadigan magazin ochiq. To'g'rimizda marojniy sotadigan magazin bor. U ochiq. Yonimizda bulchka sotadigan magazin bor edi. Shu uchalasi ochiq, qolgan hamma joy yopiqdi. Hamma joy yopiq, endi ishchilar turibdi, hammasi ko'chaga chiqib qolgan. Nima qilamiz, nima qilamiz, bosh qotyapti-da. Menejerimga aytsam, menejerga aytaman, "Voqma, menejer kim oshotdi?" Sardorda aytsam, "Endi qochmasak bo'lmaydi, bu odamni otdi." Men aytaman, "A siz yetdingiz, xotirlik bo'lmaysa." Men adashibman, uzr deyapti. Kelma, unga xotir tushish boshladimi? Akam telefon qilishni boshladi. Endi akam ham aytgandi, "Xotir olma, qattiqroq shamol bo'ladi" degan. Akam telefon qilsam, "Sardor qochmasak bo'lmasa, u yerdan deyapti." Akam ham chunki anu narsalar ko'rganda oqizib suv oqizib ketganlarini. Keyin men o'zim bir kun qolganda nima qilaman men? Qatga ketaman nomanda. Keyin qarasam, anu marojniylar yonidagi bulichka sotadigan magazinlar tekinga taqqatyapti. Chunki klient yo'q-da, sotish kerak. U magazinlar undan keyin 10 kun yopilar ekan. Chunki shamol bo'lganda elektrisitylar o'char ekan-da, uni ulashga 10 kun vaqt ketar ekan. 10 kun ishlamas ekan u joylar. Bu degani 10 kun svet bo'lmaydi. Men u yerda qolsam ham bo'lardi, lekin men o'yladim, telefon qanaqa zaryadka qilaman, qanaqa ovqat pishiraman, hamma narsa tok bilan. Svet yo'q, qanaqa yashayman nomanda. Uydagilar qanaqa telefon qilaman, xotir olishadi agar internetda ko'rgan ular ham-da men bo'yotganini. Keyin endi qochish bo'lib qoldi plan u yerdan. U yerdan qochish bilan. Keyin boyagi odamlar bilan gaplashdim. Keyin boyagi odamlar aytgancha tekinga tarqatyapti narsasini. Birinchi to'g'ri qorin to'yg'azib olaydim. Birinchi qorin to'yg'azib olaydim. Tarnovda tikyapti deyapti. Birinchi qorin to'yg'azib olaydim. Qorinni to'yg'azib oldim. Maza qilib yedim. Marojniy bilan bulchkani urdim. Mana qilib berishdi, milkshakelar berishdi, ichib oldim-da. To'xta, endi bosh qotiramiz, endi qochib o'ychadim dedim. Soat 7-8 lar atrofi qop qorong'i bo'ldi kechqurun. Shamollar kelyapti, sekin-sekin-da sovuq boshlanyapti. Keyin nima qilaman deyman, akam bilan telefon, akam aytayapti, arendaga mashina olib qochyapti. Arendadan mashinasini so'rasam, arenda qimmat bo'lib ketgan, chunki hamma qochgan.
telefon qilsam arenda beradiganlarga $300 $400 dedi. Endi u narsa katta narsa-da. Student qiynalib pul topganman, pulni ishlatgim kelmaydi-da. $300 $400 arendada otda qolib, arenda olgan bilan ham qatga qochaman. Timbolim 19 yoshman, arendaga 21 yoshdan balallarga beradi arendani-da mashinani. Ax, domman, nima bo'lar ekan endi domman-da. Keyin yana Facebook. Facebookga qaytdim, gruppaga yozdim. Gruppaga yozsam hamma qochib ketib bo'lgan ekan-da. Bir o'zim qolib ketdim. Gruppaning adminini topdim. Gruppaning adminiga yozdim. Mashinaqa olib, nima qilaman desam, hamma bugun ertalab ketib bo'ldi. Qolib ketdim bir o'zim endi deydi. Voy, dedim, nima qilaman endi deyman. Keyin post qildim Facebookga. Kim dedim, qolib ketdi. Qochmoqchilar dedim. Soat 9 da kechqurun atrofi, ertasi kun ertalab 8 da kelish kerak tanladim. O'zimcha pitsalar zakaz qilib, 10 kun endi ovqat g'amlaganman. Chosmi suv, ovqat g'amlaganman 10 kunlik. Keyin post beryapman, 3 ta bola yozdi. Bitta turk bola yozdi. Aka, men ham qochmoqchiman deb inglizcha yozdi. Qochmoqchiman deb 2 ta albaniyalik bola yozdi. Biz qochmoqchi biz deb. A, davay bo'lmasa dedim, ketdik borib arendaga mashina olamiz dedim. Keyin bitta yaxshi xizmati bor ekan Amerikani etib qo'ymoqchiman, ya'ni shu narsani maslahat qilib aytmoqchiman. Mashinada aylangan samolyotda uchgandan ko'ra yaxshiroq ekan. Chunki aylanib ko'rar ekansiz-da shtatlarni. Keyin samolyotda shunaqa tizim bor ekan. Aeroportga borsiz, aeroportdan mashina arendaga berishar ekan-da, u aeroportni Amerikadagi любой aeroportga kelib mashinani tashlab ketar ekansiz. Qizig'i yo'q qaysi aeroport bo'lishligi. Kim o'sha Myrtle Beach aeroportdan xalqaro aeroportda mashina arendaga oldi $240 $60 tushdi. Soat 12 laga yaqinlashdi. Bolalarga aytdim, bolalarni mana pitsalarni qamlab qo'ydim, sizlarni rizqlaringga yeyling shuni dedim. Yo'lga chiqamiz keyin dedim. Bolalar yeyishdi uni, narsa qilishdi-da, keyin soat 12 1 laga yaqin yo'lga chiqdik. South Carolina'dan New York'ga qarab yo'lga chiqdik. 17 soat ko'rsatdi yo'lni. 17 soatlik yo'l ekan. Yo'lga chiqishni boshladik. Mashinani menda prava bor edi. Kim o'sha turk bolada bor ekan. Turk bola uncha yaxshi mashina haydashni bilmas ekan-da. Keyin shu yo'lda ko'pincha men haydab ketdim mashinani. Lekin qiz sizning yoshingiz 19 da, mumkin emas. Ha, o'sha turk bola 22 yosh edi. O'sha turk bola oluvdi. Agar men 19 yoshdan beradi, lekin $500 to'lash kerak depozitga. Endi pulni bergisi kelmaydi odamni. Keyin u bolaga berishdi $240ga, yo'lga chiqdik. Lekin qiziq bo'ldi shu bir tarafdan, yaxshi bo'ldi. Yo'lma-yo'l Washington DC ga kirib, o'sha White House ana aylandik. Philadelphia laga kirdik. Nech kunga oldingiz? 24 soatga $240. Arzon mashina sizlarda ham? Arzon mashina, biz olgan mashinamizmi? Nissan Altima 2018 edi. Bizani mali bu 2 dan yaxshi-da. Nimaga unaqa arzon? Mashinalar arzon, masjidda yana bitta rasmni ko'rsatmoqchiman. Juda men ko'rgan rasm. Men rasmga oldim. Malibu 2 $7,500 turgan ekan rasmga oldim shuni. $7,500ga Malibu 2 berayotgan ekan bizada. Bizada $35,000 menimcha hozir. $35,000ga salondan chiqsa bo'ladi. $7,500 ekan yo'q. Nimaga endi bunchalik arzon? Amerika iqtisodiyoti baribir endi bizadan ko'ra ancha rivojlangan. Mana shu narsalarga mana zo'r narsa-da, mana experience deganingiz zo'r narsa Amerikada nima o'zga o'sol. Nima uchun bu yerda deysiz? Arzon. Bizada zavod bor bo'lmasa deysiz-da. Mana shu narsa institutda o'tilgan narsalarni universitetda bizga o'rgatishgan narsalar, misol uchun monopoliya deydi, oligopoliya deydi, yo'lmasa competition deydi, high competition degan narsalar bor-da, o'rgatishadi-da. Shu narsalarni u yerda universitetda nazariyada o'tishgan bo'lsa, u yerda amaliyotda shu narsalarni ko'rib kelar ekansiz-da. Competition juda ham katta. Monopoliya emas. Bizda misol uchun mashina sanoati monopoliya hisoblanadi. Samolyot mana bilet UzAirways faqat monopoliya hisoblanadi bu narsa. Shuning uchun biletlar ancha qimmat. Misol uchun Qozog'istondan uchsangiz arzonga uchasiz-da, O'zbekistondan uchsangiz qimmat. Misol uchun men Aeroflotdan uchdim. Туда-обратно biletingiz $700. A UzAirways'dan uchsangiz $1,200. Ko'rasizmi farqini? Monopoliya-da bu narsa. Mana shu narsalarni mashinaning sifat darajasi qanaqa?
Mashinani sifat darajasi. Shunaqa sifat misol uchun deylik bizda 32 ming dollarga Malibu 2 beradi-da bizda. 32 ming dollarga u yoqdan bemalol Mercedes zo'rini, yo'masa Range Rover 2018 demaylik, mayli 2018 variantini bemalol sotib olsangiz bo'ladi 32 ming dollarga. Chunki high competition deb yo'qdi. Mashinalarni Truck, Ford, Hyundai bitta GM Chevrolet, Chevrolet bugun monopoliya qilib tashlab qimmat. Mana shu narsalarni o'rganib kelsa bo'ladigan narsa, iqtisodiy jihatda mana shu narsani ko'rib kelsangiz bo'ladi. Kiyimlar arzon misol uchun juda ham men ko'rib qoldim misol uchun Urban Store'da bizda Alaskan oldida sotishadi. New Balance krossovkalarni ko'rib ketganman. 1,200,000 so'm. 1,200,000 gidetta 1,50 dollar, 1,20 dollar atrofida. Ama u yoq kirsam 25-30 dollardan sotib yotdi New Balance krossovkalarini. Bu narsalarni ko'rib, baribir o'zingiz ham qanaqa dedi. Amerika bo'lgan anoniz o'sadi. Oh, qarang deysiz. Tornadodan keyin xullas chiqib ketdingiz. Tornado shunaqa qiyin vaziyatda qolgan bo'lsa, barim tortadi. Baribir tortadi. Endi qizuvda, biroz qop ketishga emas, aylanib kelish. Aylanish, aylanib kelishga qizuv. Endi qolishda endi bar boshqa yurt baribir nimalarni sog'onasizmi? Chuqurdagi Xoltayevni juda bir zo'r gaplari bor, esimdan qolib ketgan. O'zbekiston yog'i olinmagan bozor deyiladi. To'ppa to'g'ri. Любой бизнес siz qab yurib ketadi. To'ppa to'g'ri. Hozir shu sababi ham, misol uchun Amerikaga chiqib, bir hafta, kelasi bir oyga, 2 hafta chiqib kelay, o'rganib, experience olib O'zbekistonga kelib qilish kerak. O'zbekiston darajasi zo'r bo'ladi, to'g'rimi? Ko'pchilik aytadi, ha deydi, Amerikaning bari farqi bor, O'zbekistondan nima-qanaqa deyshadi. Xo'p, to'g'ri, farqi bor ekan. Agar biz o'sha narsani qamasak, O'zbekistonga olib kelib, kim qiladi bizdan boshqa? Kim qiladi u narsani? O'sha qop ketish kerak emas demoqchiman Amerikada. Qilish kerak, o'rganish kerak, o'g'irlash kerak-da. Qop kep qilish kerak, o'g'irlaydigan narsa ko'p yo'q. O'g'irlash deganda endi qanaqa demoqchiman? Idealarni o'g'irlab kelib, kep qilish kerak-da. Bir zo'r gap bor. Zo'r rassom deydi, chizadi deydi. Buyuk rassomlar o'g'irlaydi deydi. Shu narsa zo'r narsa deydi. Turdi hozir akrada orqadan sejovskda o'tiribdi. Shandani Johnny Ive bor-ku, buni dizayner. U ham xuddi shunaqa yozilgan kitobida ham. Buyuk rassomlar qay chizadi? Yaxshi rassomlar deydi, chizadi deydi. Buyuk rassomlar ko'chiradi, o'g'irlaydi deydi. Bu narsani o'g'irlash kerak. Shu bizda qilinmagan narsalarni tiqilyapti. Ko'pchilik o'ylaydimda keladi-da, biznes bo'ldi, tugadi, nima qilaman deydi. Nima uchimni sentr tiqilayotgan bo'lsa deydi. Bu nima qatga boshim suqiy deydi. U yoqni ko'rgandan keyin odam bittada biladi, bizda qilinmagan narsa juda ko'pligini biladi. Odamlar qilinish kerak bo'lgan narsa. O'shalarni u yoqqa borib, mazza qilib u yoqda yashash emas. 3000 dollar, 5000 dollar oylik topib, u yoqda mazza qilib boyaga 30 dollar, 25 dollarga arzon shu kiyib yashash degani emas, u narsa. U narsa mayli o'rganish kerak, o'g'irlash kerak edi ko'z bilan. Shunda idealarni ko'rib O'zbekistonga kelib qilish kerak. Yaqinda mana praktikumda bir yaxshi IT-shnik akamiz bilan gaplashib qoldik. Shu kishi ham aytdilar-da, borsam deydilar, 10 ming dollar olib olaman deydi. Lekin mana bu yerda 1000 dollar olib olaman deydilar. Menga Amerika yaxshi emasmi deydilar. Lekin O'zbekistonga kelib qilishimiz kerak o'sha narsani deydilar. To'ppa to'g'ri aytdilar, shu zo'r gaplarni gapirdilar-da, mazza qilib odam eshitadigan gapni gapirdi. Shu narsalarni o'rganishimiz kerak. Qanaqadir odamda patriotlik degan narsa, vatanparvarlik, patriotlik degan narsa bo'lish kerak-da odamda. O'zingiz ham bir boshqacha bo'lib ketasiz bu narsalarni. Hozir siz bilan gaplashyapmiz-ku, shu Amerika tornado, parnado bilan barim shukr qilish kerak-da shu O'zbekiston. Shunaqa tinch joyda yashayotgan joylarimizda. Endi xuddi aytayotganingizdek, hozir yangi qon kerak deyapti-da, tepa. Kerak. Shunda to'ppa to'g'ri. Agar hamma yoshlar ham hozir misol uchun chetga o'qishga yoki boshlarni chiqib yo'lda qop ketsa, keyin O'zbekiston haqiqatan kim boshqaradi degan savol turibdi. Kim o'sha narsalarni qiladi? Kim Amerika darajasi O'zbekistonga yetkazadi agar hamma ketadigan bo'lsa, hamma o'sha tikki, yo, men aytmoqchiman, borish kerak emas demoqchi emasman. Borish kerak, ko'rish kerak-da, o'rganib kelib qilish kerak. Yaxshi taraf shunda. Rahmat deyman, Webster talabasi bo'ldim-da mana. Mana shu
خواستم شو ورک انتراد مزولار قزو و که شو وزیری لدن کلی شد ده خود دولم یتی شد ده نمون چو منم زن ویبس اونیورسیت امریکا سندره را تاشکنده ده اونی هم آچنگن شو اساسی سببه شو یاشلر بلن اکسچنج امریکا طلبلر بلن ازبکستان طلبلر اکسچنج بولیشه ده ورک انتراد بلن اساسی شو مقصده اکسچنج پروگرام است دارم شو بلن بلن المشه و اولان فکرلگین آلش اولان یک prezidentimizga, davlatimiz rahbarlariga hammalarga minnatdorchilik bildiramiz. Ey mana Sardor aka, sizga to'g'risi men bunchalik uzoq bo'ladi deb o'ylamagan edim suhbatda. Bu gapirib yuborish shunaqa qiziqdi, haqiqatdan ham yoshlarga, chunki sizning tajribangiz bor. Biz ham hozir misol uchun mana shu narsani qilish uchun, mana shu narsani ko'rish uchun yana bor 3 oy turib kelishimiz shart emas-ku. Sababi sizdagi yaxshi akalar bor misol uchun. Sizlar bilan suhbatlashgan holda bilib olamiz, u yoqda qanaqa, sizlar qilgan xatolarni qilmaymiz. Keyingi yil borganda. Mesela videomuz foydali bo'ldi, sizlarga ma'qul bo'ldi, yordam tegdi, bir xatolar va keling o'sha yakunlaymiz, chunki vaqtimiz ancha oshib ketdi. Yo o'sha bitirganingizdan keyin tanlovdan qochganingizdan keyin o'sha qaytadigan vaqtingiz bo'lib qoldi menimcha, to'g'rimi? O'sha paytda aylandik. O'sha New Yorkda nelegal bo'lib ozgina ishladim kechga. Aylandik, o'sha paytlar yaxshi paytlar bo'ldi, o'zbeklar bilan aylanish, pikniklar shu narsalar bo'ldi. Men bitta narsani aytib o'tmoqchiman-da, shu joyda o'zbek, o'sha Amerikada qaysi davlat bo'lsa ham, qaysi davlatda yurgan o'zbeklar bo'lsa ham, shularga bitta narsani aytib o'tmoqchiman shu joyda. Odamlarni ko'rdim, amerikansizlarni, qayerdansan desa, O'zbekistondanman desam, ko'pchilik bilmadi O'zbekiston daji, hatto joylashganini ham bilmadi. Deyta 70% so'ragan odamlarim O'zbekiston daji qayerda joylashganini bilmadi. 30% bilganlari ham o'ylashyaptiki, O'zbekistonni hozir urushyapti deb o'ylashdi. Bir xillari bor, yaxshi taassurotlarga ega bo'lgan odamlar ham bor ekan. Ko'pchiligi bilgan O'zbekiston haqida bilgan odamlar ham O'zbekistonda urush bor deb o'ylashdi. Bunasan sababi men ancha maqtadim. Bunaqa emas O'zbekiston. Mana deb rasmlarni ko'rsatib, tog'li zonalar, tabiati chiroyli, istoriyski joylar bor, historical places'lar ko'p, tarixiy joylar bor deb ko'rsatib, kelinglar, aylanish kerak, turistik zona bizada ham turizm rivojlanayotgan joylar. Urush, biz urushdan ancha uzoqdamiz deb ancha tushuntirdim, lekin bir odam bilan gaplashib qoldim. U odam na gapini eshitib odam bir nima deydi, dili xira bo'ldi-da. Odam gayiga tushib qolgan ekan, gay emas, polisga tushgan endi, u yoqda gay yo'q, polisga tushib qolgan. Tushgan ekan, aytibdi, qayerdansan-sa O'zbekistondanman debdi. O'zbekistondan nima bunaqa O'zbekiston bilmagan ekan, qayerdan O'zbekiston qayerda degan ekan, Afg'onistonda debdi. Endi u odam birdaniga o'ylagan, urush deb o'ylagan-da, urush bor deb o'ylagan. Endi men aytmoqchi bo'lganim, bu narsani bunaqa qilib O'zbekistonni obro'sini yerga tushirish kerak emas deb aytmoqchiman. Nima deydi, o'sha odam aytyapti, meni kim taniydi bu yerda, kim taniydi Amerikada deganda qotdi-da, uni hech kim tanimasligi mumkin Amerikada, lekin O'zbekistonni ko'pchilik taniydi-da, to'g'rimi? O'zbekistonni ko'pchilik taniydi. Shuncha aytmoqchiman, boshqa davlatdagi o'zbeklarga O'zbekistonni chiroyli anaqa qilib berish kerak, bunaqa qilib obro'sini tushirib qo'ymaslik kerak demoqchiman-da. Men shu odam gapini eshitib qanaqa bir xafa bo'ldim, o'sha odamni o'zini ham bir tergab qo'ydim-da, unaqa demang aka boshqa deb aytib qo'ydim. Bunaqa deyish kerak emas, iloji boricha maqtash kerak. Maqtash kerak, chunki maqtanarli ishda ham bo'lgani uchun maqtash kerak-da. Misol uchun biz yolg'on gapirganimiz yo'q, mana bunaqa bo'lib ketyapti deydigan bo'lsak. Ammo bo'layotgan ishlarni aytyapmiz, maqtanarli joyi ham bor. Maqtanarli bo'lgani uchun maqtayapmiz. Iloji boricha maqtash kerak, bunaqa qilib o'zimizni ham O'zbekistonni ham obro'sini boshqa davlatlar oldida yerga tushirib qo'ymaslik kerak, shu narsani aytib o'tmoqchiman. Rahmat hammaga. Kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, gapirganlarimizda xatolar bo'lgan bo'lsa, o'rtada noto'g'ri joylarni ishlatib qo'ygan bo'lsa uzr so'raymiz. Hammaga rahmat. Yana bir marta shu bilan to'g'risi Sardor aka sizga ham yana bir bor rahmat. 2 soatdan beri o'tiribmiz, lekin
Shu vaqt sezilmadi to'g'risi. Rostdan sezilmadi, 2 soat o'tib ketgan. Qiziq hikoyalar aytib berayotganingizdan bizani shu work and travel mavzusini suratga olishda juda ham yaqindan yordam bergan Infactor loyihasi, Impuls tadbirlar zaliga va ustozlarimiz Hasan aka, Husayn aka, Mamasaidovlarga kattakon minnatdorchilik bildiramiz. Shu qatorda bugun ertalab yakshanba bo'lishiga qaramasdan ertalabdan kelgan do'stlarimiz Feruzbek, Bunyod, Abdulbosit aka va Lutfulla aka, montajyor va operatorlarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Biz o'ylaymiz, shu bugunga kelib, shu oxiridan sizlar uchun harakat qilganimiz, shu videoni olganimiz foydali bo'ldi. Agar sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa, o'z minnatdorchiligingizni, o'z rahmatingizni ushbu videoni do'stlaringizga ulashib, rahmat deb qo'ysangiz bo'ladi. Sizlarga kattakon rahmat deymiz. Salomat bo'linglar. Qanaqadir savolingizlar yoki taklifingizlar bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Biz har doim yangi idealar, loyihalarga ochiqmiz va kanallarimizga obuna bo'lishni unutmang. Subscribe knopkasini bosing. Xayr, sizlar bilan ko'rishguncha. Salomat bo'ling. Xayr.